Shifoxona. O'sha tun otamni so'nggi bor ko'rib turganimni hali bilmasdim. Bu so'nggi suhbatimiz edi. Dada, sizga nima bo'ldi? Dard bu, bolam. Dada, sizga dori oldim. Shartmi, bolam? Dard cheksangiz boshginamga ko'k qulaydi. Siz egilmang, yo'qsa meni kim suyaydi? Bu fanodan barchamiz ham jo'naguvchi, Yaratgan zot har mo'minni suyaguvchi. Shirin taom olib keldim, toting, dada. Ko'nglingiz ne tusamoqda, ayting, dada. Bir qoshiq ham tomog'imdan o'tmayapti. Bolam, rizqim tugaganga o'xshayapti. Iching, mana zilol suvlar har turidan. Icholmayman, icholmayman, nuri diydam. Eshit, shamol uvlayotir. Kuzda, dada. Oyog'ingiz nega buncha muzday, dada? Ruh tanamdan asta sekin ketmoqdadir. Dada, ayting, nima qilay? Sabr, sabr. Tong yorishib qolmadimi? Bomdod yaqin. Subhidamga qolmadi-yov endi haqim. Nafasga tor kelar ko'ksim, oh, naqadar. O'g'lim, bugun qanaqa kun? Juma, dada. Sog'inchlari sig'may sig'may quchog'imga ketkim keldi otamakon qishlog'imga. Sahar yo'lga tushajakmiz, dada, o'lmang. So'ng manzilim yaqin, bolam. Mahzun bo'lma. Alloh endi berganida barakamni, peshonada bu sinov ham bor ekanmi? Shukur debon o'zining har siyloviga. Sabr qilmoq, bolam, farzdir sinoviga. Og'irlashib borayotir, dada, yelkam. Ota ona omonatdir, netay erkam. Bag'ringizda yursam edi yana biroz. Kimga barvaqt, kimga bevaqt safar meros. Shoshmoqdasiz bobom huzuriga nechun? Sog'inganman diydorini ko'rmoq uchun. Men sog'insam, sizni qaydan izlay, dada? Nabiramning chehrasiga nigoh qada. Sizdan yiroq ko'p yil shuhrat talashdim man. Taqdirning bir nuqtasida adashdim man. Pushmonlar ham dilni isloh etar ba'zan. Neki xato, ne kechmish bor, taqdir azal. Xizmatimni etolmovdim hali ado. Endi onang huzurida ayla bajo. Bir qultum suv tuta qolgin tomog'imga. Navbat yetdi, bolam, so'nggi kalomimga. Judolikka yetarmikin, dada, kuchim? Rozi bo'ling. Rahmat sizga bari uchun. Shukur, sizni padar etdi menga Alloh. La ilaha illalloh. Muhammadur Rasululloh. Rahmatingga ol, yo Rabbim. Otam ketdi. Xayr, dada. Ko'rishguncha qiyomatda.